Urganch shahrida Jaloliddin Manguberdi yodgorlik majmuasining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Marosimga O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashrif buyurib, jamoatchilik vakillari bilan birgalikda haykalni ochdi. So'ng davlat madhiyasi yangradi. Mamlakatimiz rahbari o'z nutqida sarkardaning shaxsiyati tarixda tutgan o'rnini alohida e'tirof etdi. Bugun mustaqillik bayrami arafasida xalqimizning buyuk farzandi Jaloliddin Manguberdi xotirasiga bag'ishlab bunyod etilgan muhtasham yodgorlik majmuasini tantanali ravishda ochmoqdamiz. Hech shubhasiz, bunda chuqur ramziy ma'no bor. Nega deganda dünyadagi eng ulkan qahramonlik bu vatan mustaqilligi va ozodligi yo'lidagi ko'rsatilgan martlik va jasoratdir. Bunday qahramonlik asla unutilmaydi, hamisha xalq qalbida yashaydi. Jaloliddin Manguberdi el yurt istiqloli uchun kurashgan bunga o'z hayotini bag'ishlagan ajdodlarimizning buyuk namoyandasidir. Ona yurtga muhabbat va sadoqat, or-nomus va shon-sharaf bog'ida unga teng keladigan ulug' shaxslar dunyoda kamdan-kam uchraydi desak, ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz. Bu fikrning donishmand alloma va adil hukmdor Mirzo Ulug'bekning olam ahli Jaloliddindan oldin ham keyin ham bunday bahodir jangchini ko'rmagan. Bu zotning azmu shijoati oldida hatto buyuklikning o'zi ham ta'zim qiladi degan so'zlari yaqqol tasdiqlaydi. Mamlakatimiz mustaqillikka erishgach, bu ulug' ajdodimizning xotirasi abadiylashtirilmoqda. Tavallud sanalari munosib nishonlandi. Davlatimizning yuksak mukofotlaridan biri Jaloliddin Manguberdi ordeni ta'sis etildi. Uning faoliyatiga bag'ishlangan ilmiy va badiiy asarlar yaratildi. Xususan, mana shu haykalning qurilishi ham prezidentning taklif va tavsiyalari asosida amalga oshirilganini e'tirof etish lozim. Marosimda xorazmlik nuroniy va ziyolilar, harbiy xizmatchilar ham so'zga chiqib, yig'ilganlarni tabriklashdi. Milliy gvardiyaning faxriy qorovul tarkibi Jaloliddin Manguberdi nomli Jaloliddin Manguberdi marshi sadolari ostida haykal oldidan tantanali yurib o'tdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Jaloliddin Manguberdi bitik toshiga gulchambar qo'ydi. Marosim vatanparvarlik ruhidagi konsert dasturi bilan davom etdi.